Nikoh haqida. Shariatda bo'ydoq yigit ikki begona erkakni guvoh qilib, pinxona nikohga olishi mumkinmi? Ya'ni bundan qarindosh urug'lari ota-onasi bexabar bo'lsalar. Ochig'ini aytishimiz kerak. Hozirgi kunda mana shu savolga o'xshash savollar ko'paygan. Odamlar nikoh, oila, uylanish ma'nosida bir oz yengiltak qarash tarafga burilib ketayotganligini mana shu savollar dalili bo'ladi. Xususan yoshlar. Asosiy savollar uylanish uchun ota-onani rozi qilish shartmi? Men uylanmoqchiman. Otam, onam unamayapti. Ular unamasa ham uylanvorsam nima bo'ladi? Xo'p, bitta xotini bor odam hech kimga bildirmay ikkinchisiga uylanib olishi mumkinmi? Kabi savollar ko'paygan. Bu savollarni demak berilishi hayot taqozosidan kelib chiqyapti. Mana shunaqa yengil qarash, yengil taklik ma'nolari yoshlarni tafakkurini churg'ab qolgan. Xo'p, aslini oladigan bo'lsak, ota-ona va oiladagi boshqa katta shaxslar yosh yigit-qizlarni oila qurishida ishtirok etishlari shariatda bor. Shofiy, Maliki, Hambali mazhablarida valiyul amr, ya'ni nikohlanayotgan qizlarga vali bo'lishlik rukn hisoblanadi. Valisiz qilingan nikoh botil bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhisolatu vassalomning hadislariga binoan. Hanafiy mazhabda esa valilikni shart deyilgan va to'rtovi mazhab ulamolari ham uylanganda nikohga qadam qo'yilganda ota-ona o'zidan kattalar bilan maslahat qilishni shart qiladilar. Chunki ota-ona hayotiy tajribaga ega shaxslar hisoblanadi. Xususan oilaviy hayotda juda ko'pni ko'rgan bo'ladilar. O'zlari oila qurgan, farzand ottirgan, mana bitta farzandi ularga bildirmasdan nikohlanib olish payidan yuribdi. Ehtimol undan kattalarini uylab joylashgan. Boshqa qarindoshlarini ham nikohi, oilasi, to'yi, boshqalarida ishtirok etishgan. Mahalla ko'ydan xabardor, jamiyatdagi oilaviy muammolardan xabardor shaxslar bo'ladi. Yosh yigit-qizlar esa endi umrida birinchi marta oila degan narsani o'ylashib ko'rayotgan tajribasiz kishilar bo'ladi. Ular asosan o'zlarini havoyi nafslariga uchgan holda harakat qilayotgan bo'ladilar. Ana shu ma'noda ota-onaning tajribasi va har bir ota-ona o'z bolasiga faqat va faqatgina yaxshilikni iroda qilishini e'tiboridan ularning maslahati bosh bo'lishi albatta lozim narsa bo'ladi. Dunyoda o'zidan ko'ra boshqa shaxsni afzal ko'rish faqat ota-onaning farzandini o'zidan afzal ko'rishi bilan isbotlanadi. Boshqa ham barcha sohalarda hamma o'zim bo'lay deydi. O'zini yaxshi ko'radi, o'zini afzal ko'radi. Ana insoniy aloqalarda ota bolam mendan ko'ra afzal bo'lsa edi degan shiorni oldiga surib yashaydi. Ona ham shundoq. Ana shu ma'nolarni unutmaslik kerak. Endi savolga keladigan bo'lsak, bir yigit, bo'ydoq yigit deyilyapti bu yerda. Ota-onasiga, qavmi qarindoshiga hech kimga bildirmay ikkita begona kishini guvoh qilib bir qizni nikohlab oldi o'ziga. Begona kishi deganda ham bu yerda ham hikmat bor. Tanishlari ham bo'lmasin. Begona odam guvohlik qilsin-da ketib olsin. Keyin buni uylanganini hech kim bilmay qolsin. Mana shu yeri bor. Bundoq nikohni sir nikoh deyiladi va shariatda ruxsat berilmaydi. Ya'niki ikkita guvoh bilan nikohlansa o'zi aslida bo'ladi nikoh. Lekin o'sha guvoh guvohligini ko'chaga chiqib aytmasligini shart qilish mumkin emas. Shuning uchun oila qurmoqchi bo'lgan yigit-qizlarga
nasihat shuki, bu ma'noda shoshilmaslik, o'z bilarmonlik qilmaslik, balki yaxshilik bilan kattalarni maslahatini olib ish tutish kerak. Ana aytaylikki, yoshlar shunaqa bir o'zga jinsdagi shaxsni yaxshi ko'rib qoldi, oila qurmoqchi. Shuni otasiga, onasiga aytsin, qarindoshlariga aytsin, mana shunaqa niyatim bor desin. Halol poklik bilan shariat asosida ular ham harakat qilsin. Ana shu yerda mana ota-onalarga ham nasihat shuki, albatta yigit-qizlarni nikohga o'zi xohlamagan kishini nikohiga majburlash shariatimizda yo'q. Maslahat qilib, yoshlarga tushuntirib, mana shu taraflarni e'tiborga olib, oila qurish ishlarini demak amalga oshirish hamma uchun manfaatli bo'ladi.